Assalomu alaykum, hurmatli jurnalistlar. Mana yana tema topildi, Qoraqalpog'istonda, Surxondaryoda. Hech kim hech narsani keyin tekshirmaydi, so'ramaydi. Ha, bo'ldi, mana mana shunaqa bo'lgan ekan deb ketdi anaqalar. Mayli, eshitinglar. Demak, Qoraqalpog'istonda odam o'zi pnevmoniyadan o'lib qolgan. Haqiqatdan ichki ishlar organlariga olib kelgan, uni anaqaga olib borgan undan oldin. Ko'chada g'irt mast alasi yotgan bo'lgan, borib tekshirtirgan. Peshanasi jarohati bo'lgan, keyin radiologga olib kelgan, mazasi bo'lmagan, olib borgan o'lib qolgan. Uni prokuratura polnisyu tekshirgan, xodimda hech qanaqa ayb yo'q va jinoyat ishini qo'zg'atish to'g'risida rad etilgan. To'g'risida hozir tekshirilyapti, qaytib endi onasi yana yozgan, o'sha onasimi, anaqasi yana zayevleniya qilgan, ichki ishlar organlari urdi, o'shanga yana prokuratura tekshirilyapti. Bu Qoraqalpog'istondagi holat bo'yicha, endi DNOdagi holat bo'yicha, DNOdagi ham g'irt xudo urgan undan oldin ubistvo bilan sudlangan odam. Uyda ham hech kimga tinchlik bermaydi, janjal vechniy, o'zi ham undan oldin qattiq ham kalta yegan, nima bo'lgan, borib xodimlar uni olib kelgan. Yo'lda ham u qarshilik ko'rsatgan, qarshilik ko'rsatgandan keyin nima qilsin, kuch ishlatadi deb bizanikilar. Keyin undan keyin uni qo'yib yuborishgan hali. U xudo biladi qattiq yurgan, nima bo'lgan, haqiqatdan jarohatlardan o'lgan, lekin qattiq jarohat olgan, nima qilgan, bolnitsaga olib ketayotgan paytda, oxirgi paytda aytgani, "Men militsiya urdi" deganman. O'lishdan oldim. Shuning uchun mana hozir ikkita yosh bolani, bittasi 97-yil bola, bittasi 2003-yil bola. Profilaktik inspektorni yordamchilar. Mana ikkalovi ham endi juvarmay bo'lib ketdi bu. Xudo urganining orqasidan. Hammasi mas, bir anaqa. Shuning uchun bir narsa gapirishdan oldin, bir narsa yozishdan oldin tilim bilan chopmanglar iltimos. Mundo ozgina surishtirib ko'ringlar, menga chiqinglar, so'ranglar mendan, men sizlarga tushuntirib beraman, nima holat bo'lgan, nima qo'ygan o'tdi. Bu umumiy sizlar xulosa qilishingiz uchun, bu hech qanaqa rasmiy anaqa emas, rasmiyni beramiz.